Mütəəssiflər 1914 yıl 3. yanvarda Samarqanddagi Mirzo Ulug'bek madrasasida o'qilgan juma namozida jadidlarni kofir deb fatvo chiqarishadi. Mahmud Xo'ja Behbudiy o'limi yoxud fitna san'ati. İlim fan quvg'in qilingan, ma'rifat xastalantirilgan, din asosi bilan tushuntirilmagan davrlarda el ulus aravani quruq tortqilaydi. Ulamolar xurofatga erk beradi, bek va amaldorlari maishatga mukkasidan ketadi. Bunday elni istilo qilish uchun katta lashkar ham shart emas. Bunga yaqin tariximiz guvoh. Bunday davrlarda har qanday yangilik ko'r-ko'rona rad etiladi. Jadid bobolarimiz, xususan Mahmud Xo'ja Behbudiy hazratlarining hayoti va achchiq qismati bunga yorqin misoldir. Oxirgi bir necha asr davomida mudrab yotgan millat farzandlarining ongini ochish uchun maydonga chiqqan Behbudiyni eng avvalo mahalliy din vakillari, mutaassiblar o'zlariga dushman hisoblaydi. Behbudiyning yosh buxoroliklar bilan aloqasi borligini sezib turgan Amir Said Olimxon esa uni ashaddiy raqib deb biladi. Amir va mahalliy din peshvolarining allomani xush ko'rmasligi, agar tabir joiz bo'lsa, otishga o'qi yo'qligi qizil terrorchilar uchun qo'l keldi. Ular o'z odatiga ko'ra xiyla-nayrang to'rini qura boshlaydi. Kezi kelganda Chor Rossiyasi va bolsheviklar siyosatining kami bilan 50%ini fitna-yu xiynalar tashkil etishini eslatib o'tish zarur. O'zlari uchun qabr qazishga majbur edilar va shu qabr yonida ularni bo'g'izlab shu yerga ko'mdilar. Hoji Muinning Nauka i Prosvishenie jurnalining 1922 yil 1-chi sonida e'lon qilingan maqolasidan. Mutaassiblar 1914 yil 3 yanvarda Samarqanddagi Mirzo Ulug'bek madrasasida o'qilgan juma namozida jadidlarni kofir deb fatvo chiqarishadi. Bu paytda Buxoro amiri yosh buxoroliklarni Behbudiy qo'llamayotganmikin degan xavotirda ich etini yotgandi. Bularning barchasini bilib, hisob kitobini chiqarib o'tirgan bosqinchi ayg'oqchilari o'yinga kirishadi. Xususan VCK ayg'oqchisi O'tkin Buxorodagi Qizillar elchixonasi xodimi sifatida Amir bilan ko'rishib, Behbudiyning Buxoroga kelgani, yosh buxoroliklar bilan uchrashgani, Olimxonga qarshi kuch to'plash uchun xorijga chiqib ketayotgani haqida uqtiradi. Bundan qo'rqib ketgan Amir fursatdan foydalanib qolishga shoshiladi. Professor Begali Qosimovning qayd etishicha, Shahrisabzga yetib kelgan Behbudiy hamda uning hamrohlari 1919 yil bahorida Amir buyrug'i bilan qo'lga olinadi. 2 oy o'tgach qarshiga keltirilib zindonga tashlanadi. Vaziyatni nazorat qilib turgan bosqinchi targ'ibotchilari o'sha davr nashrlari orqali Behbudiy hamda uning sheriklari amirlik tarafidan qo'lga olinib zindonga tashlanganligi haqidagi xabarni tarqatadi. Ayni chog'da ular Behbudiy xalq orasida katta obro'-e'tiborga ega bo'lishiga qaramay, amir uni zindonga tashlatdi deb butun olamga jar soladi. Bu bilan ular amirni yomon otliq qilish hamda o'zlarini oppoq qilib ko'rsatishni maqsad qilishgan. Mana sizga xiylakorlarning xiylasi. Mana sizga hamma ishni qilib suvdan quppa quruq chiqish san'ati. Mahmud Xo'ja Behbudiy o'limi yoxud fitna san'ati. Qarshibegi Tog'aybekning buyrug'i bilan zindon yaqinidagi podshohlik charbog'ida o'ldirilgan
uning qatli haqidagi xabar o'sha paytdagi poytaxtimiz Samarqandga rosa bir yildan keyin ma'lum bo'ldi. 1920-yilning aprelida butun Turkiston motam tutdi. Begali Qosimovning Mahmudxo'ja Behbudiy maqolasidan. Qani edi din mutaassiflari shu odam ham bekorga bu g'oyalarni o'rtaga tashlamayotgandir deb o'ylab ko'rsalar edi. Qani edi Yevropa ko'rgan amir bu odamning asl murod maqsadi nima ekan deb ko'ngliga qo'l solib ko'rsa edi. Qani edi uni qo'lga olgan haligi bek bu axir zamonimizning eng ulug' insonlaridan biri-ku deb mulohaza yuritsa edi. Qani edi bosqinchilar. Yo'q, hech bir zamonda bosqinchidan mehr, shafqat va muruvvat kutib bo'lmaydi. Boz ustiga u ilon yog'ini yalagan bo'lsa. Anglaganlar uchun birgina shu voqeaning o'zida qancha saboq bor. Tarixning achchiq haqiqati barchamizga saboq bo'lmog'i darkor.